Sadi ko'chasi 43 uy. Esingizdami? Onajon, go'sht-go'sht olib ham yeb turibsizmi? Qoyda bir, qo'yda bir, qo'y so'ganlar, olib chiqib turishadi. Ya tom chiqib ketdim ko'tarilib. Onamiz senga onamiz ekansiz, uylaringizni ko'rdik ahvolini. Ahvolini ko'rib yig'lab bordim. Undan keyin yangi yo'lda bir oilaga uy qilamiz degan katta fitna bo'lib ketib, orada kashalar bo'lib ketib, bu uyni buturgan videosini sizlarga olib chiqa olmadik. Endi uyning obzorini sizlarga qilamiz. Ketdik, bismillah. Ha, bu yerda o'sha 2 xonali tushib ketadigan uy bor edi, agar esingizda bo'lsa. Uni polni buzib, undan tashqari 1, 2, 3, 3 ta xona oshxonalar bilan, uyoqda hojatxonalar bilan 4 ta xona qurganmiz. Bu yerda 2 ta o'rtadagi 2 ta xonani bir andijonlik akamizmi, ismlarini ham o'zini ham bilmaymiz. O'sha inson seli 0 dan 2 ta xonani o'zi qurib bergan. Undan tashqari 2 ta xona dush vannalarini sizlardek yaxshi insonlar ko'magida butkazganmiz. Darvozachilar darvoza ehson qilgan. Mana bu yerda bitta xonamiz, hozir ichida odam bor ekan. Mana xonalarni ham chiroyli qilib bitirilgan. Mana ichkariga kirsangiz ham bo'ladi. Xonalari ham go'zal bo'lib bitgan. Yoqotamiz. Bu ikkinchi xonamiz. Mana ikkinchi xonamizni ham kirib ko'rsangiz. Mana ikkinchi xonamizni ham maq qo'yganmiz. Undan tashqari kattagina qilib onaxonga oshxona ham qilganmiz. Bu mebelni bir opaxonimiz to'sullar bilan olib bergan, Alloh rozi bo'lsa. Mana bu yerda dushlarni sharoitlarga chiqib qo'ygan. Hamma yo'q, mana kirim mashinalarni tortib, hamma yo'g'ini qilib berilgan. Alloh rozi bo'lsin. Oshxonaga o'xshab turgan avariyali holatdagi joyimizdagi joyga shu katta qilib mehmonxona qilganmiz. Sekin-sekin to'sullarni ham o'zlari sekin qo'yib olishadi. Mana o'sha o'zimizni onaxonimiz. Onaxon ko'rdingiz, orada uylarni bitirgandan keyin ham ertaga video olib ketaman, unga olib ketaman deb orada haligi fitnalardan bo'lgandan keyin o'zim bilan o'zim og'rib qolib kelolmay yurdim. Xabar olib turgan kelganimda ham videoni olishga vaqt bo'lmay qoldi, ko'rdingiz. O'shaning juda ko'pchilik obunachilarimiz, sizga ehson qilib hissasini qo'shgan obunachilarimiz onaxonning uyi nima bo'ldi, ko'p so'rashadi. Onaxon qalay, yaxshimi, sizga ma'qul keldimi uylar? Tan joningizga sog' bo'lsin, rahmat. Alloh rozi bo'lsin hammaga. Menga yordam qilin so'zganlarni. Mazza qilib yashayapsizmi? Hamma sharoitlar bor. Sharoitlar bor, rahmat. Tan joningizga sog' bo'lsin. Shu ehson qilganlarni haqlariga bir duo qilib bersangiz. Alloh rabbil alamin. Alloh rabbil alamin. Allohim shu menga yordam qilin so'zganlar. Barcha insonlarni tan joningizga sog' qilsin. Uning uzoq sinovi bilan qilsin. Allohim nimaki niyatlari bo'lsa niyatlariga yetkazsin. Hamisha Alloh panohida bo'lib yursin. Musofir yurtlarda yurib, menga yordam qo'lin cho'zganlarni ham, nimaki niyatlari o'sha yerda yurishga bo'lsa, niyatlariga Allohim yetkazib, tan jonlarini sog' qilsin Allohim. Allohim hamisha sizni ham tan jonlaringizni sog' umringizni uzoqroq sizni bilan qilsin. Allohim sizni fitna qilganlarni Allohim o'z qalbiga mehribonchiligini solsin. Sizni ko'ningizda naqa yomonlik yo'lingini Alloh bilguvchi, Alloh ko'rguvchi. Mana bizni ko'rib, bizni bilib yuribmiz. Siz hamisha sizni duodaman, hamisha yordam berganlarga ham hamisha ertaga kuch Allohimdan ularga tan jonlining sog' bo'lishini, umrini uzoq bo'lishini bilan bo'lishini so'rayman. Nimaki niyatlari bo'lsa, niyatlariga hamisha yetib yursin. Alloh hammalardan rozi bo'lsin. Alloh rahmat onajon. Sog' bo'ling. Boringizga shukr. Tanjoningiz sog' bo'lsin. Boringizga shukr. Boringizga shukr. Boringizga shukr. Rahmat. Hali ko'p yillar davr ko'rishib yuraveringlar. Sog' bo'ling. Sizni tanjoningiz sog' bo'lsin.